Assalamu alaikum, Mulk-i Turan Ahli Türkistan. Men Cahangir Muhammad. Dersimi, biz kengi paytlarda, umman kengi 2-3 yıl içinde deylik, 2 fukaralık yakıda köp gaplaşamız, köp gapıramız. Bazılar bunga karşı, bazılar 2 fukaralık bugün yakşı deyişadi. Lekin, Uzbekistan konstitutsiyasi da, onun 21. moddasi da, O'zbekistonda yagona fuqarolik o'rnatilgan. Demak, O'zbekistonda yashayotgan odam faqat O'zbekistonning grajdani, vatandoshi, ya'ni fuqarosi bo'lishi mumkin. Boshqa narsa mumkin emas, boshqasi qonunni buzish hisoblanadi. Lekin O'zbekistonda ko'p narsalarga hali istisno sifatida qaraladi. Karim paytda ham masalan Karim'in aile azaları da hepsi de ikide, üçteden memleketinin fukaralığı var idi. Ama lakin şu narsalar aydın bulup, hem mayağda közge taşınan türgen bulsa hem hiç kim hiç narsa diyemez idi. Aksinçe, uşenden uğruna alıp başkalar hem şu makılışı uğrardı, bayağı fukaralık da ola uğrardı. Ama bu mavzuge kreşimin asasi sebebi menga kelgan bir xat bo'ldi. Dubaydan Dilshod degan bir yigit yozgan. Familiyasi ham bor, hatto familiyasini ham qo'ygan. U ilgari Mirziyoyev bo'lgan paytda bosh vazir bo'lgan paytlarda uning oilasiga xizmat qiluvchilardan biri ekan. Keyin nogiron bo'lib qoldi. Nogiron bo'lgandan keyin deydi, meni chetga chiqarishdi. Endi albatta nogiron bo'lgandan keyin bu yerda saqlashmaydi, bu tushunarli holat. Lekin dedim, men Dubayga ketdim va boshqa mamlakatning fuqaroligini oldim, deyapti. Endi demak, bor biznes qilgandir, boshqa qilgan bir yo'lni topganda endi. Xullas, u bunaqa joylarda ishlagan odamlar yo'lini bilishadi. Ammo dedi, meni uyimda o'zi aslida nimadan ekan, Surxondaryo tomonidan ekan. Uyumga dedi kelib hozir qarindoshlarimni hammani bezovta qilib meni ustimdan ish ochishdi. Va menga qo'yilgan ayblardan bittasi mana shu O'zbekistondagi konstitutsiyani, konstitutsiyaviy qonunni buzganligi, ya'ni ilgari yashab turib boshqa mamlakatning fuqaroligini olganligi. Men dedi ilgari olganim yo'q edi, ammo lekin men kelib dedi nihoyatda tez olganligimdan ular balki ilgari shu O'zbekistonda yashab turganda olgan deb hisoblashgan, deyapti. Buni sababi shu ilgarigi paytda umuman tepada ishlaganlarni juda ko'pchiligida chet mamlakatning, boshqa mamlakatning fuqaroligi bo'lgan. Va u yozyaptiki, Mirziyoyevni o'zining oilasida ham ko'pchiligida o'sha Rossiya va Koreyaning fuqaroligi bor. Farzandlarda ham, kuyovlarda ham, yoki boshqa hattoki nevaralarda ham bor degan gapni yozyapti. Endi buni qanchasi to'g'ri, qanchasi noto'g'ri, ammo lekin bu borada biz matbuotga chiqib ketganlari, masalan, Janubiy Koreyaning prezidenti aytgan gap, Mirziyoyev oilasi bilan uchrashgan paytda nevarangiz mana shu yerda yashab, shu yerda o'qiydi, u mendan ham yaxshi koreyscha gaplashyapti degan gapni aytgan edi. Yoki deylik, boshqa shunga o'xshagan ko'p informatsiyalar, ma'lumotlar nimaga chiqib ketadi. Keyin qolaversa, mana O'zbekiston tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilovni Rossiya fuqarosi deb yozishgan edi. Uni o'g'li ham masalan Rossiya fuqarosi ekanligi aniq, tiniq yozilgan. Hatto bir paytlar uning pasport nomerlari, pasport nusxalari bilan ham chiqqan. U ayni paytda O'zbekiston fuqarosi ham. O'zbekistonda ham mana yaqinda xabaringiz bor, o'sha sobiq KGBni binosini ham sotib oldi, eng katta biznes qiluvchilardan. Mana endi ko'ryapsiz, tepadagilarga mumkin, pastdagilarga mumkin emas. Umuman mana chet elda qanchadan qancha o'zbeklar yashaydi. Amerikada masalan 100 mingga yaqin o'zbek hozir Amerika fuqaroligini olgan. Yoki boshqa mamlakatlarda ham mana shunday nihoyatda ko'p o'zbeklar shu yashab turgan joylarni fuqaroligini olgan. Buni ular o'yin kulgi uchun olgan emas. O'sha yerda yashab, hayotim yaxshi bo'lsin,
biznesim, işim, okuşum, başkası nasıl yaxşı bulsun, bu şehirde kolaylıklardan faydalanaylık. Ya Özbekistan'a varıp gelişte, ya şu üstünlüğü bulsun, degen manada alışken ve türlü indi her bir adamın türlü sebepleri var. Biz şunun için hem aytıp gelerdik ki bana Türkiye, Amerika bilen şartnaması var. Türkler aynı payda Amerika'nın fukarası buluşu mümkün, Türkiye'nin fukarası buluşu mümkün. Bu şu adlı adamlara ciddi çok kolaylıklar tutturadı. Bemalar bağırıp uyurduyum, uyuyorum yaşayışları mümkün. Bir yakı kelimem işleşleri mümkün. Yani hayatları anca yengil buladı. Yani çok memleketlerde bu narsa yok açardı, hafsırışardı, korkuşardı, her narsa de. Yani karak bana Özbekistan'da gazete uz numasında web sayfasında bu gazete uzdı köpler bilince informasyalarını her tamamdan alıp en birinci kuldan alıp basadigen nashr. Şunda hammamizga xabardor, hammamiz xabardor bo'lgan bir voqea haqida xabar chiqdi. U ham bo'lsa, AQSh hukumatini O'zbekistonning 6 ta fuqarosiga qo'ygan sanksiyasi. Keling, shu juda kichkina xabar, shuni o'qib men sizga qiziq narsalar sharhlab beraman. Xorijiy aktivlarni nazorat qilish boshqarmasi qora ro'yxatiga biznesmen yoki uning kompaniyalari bilan aloqador bir necha kişi ham kiritildi. 12 aprel kuni AQSh hukumatı 6 nafar O'zbekiston fuqarosiga nisbatan cheklovlar joriy qildi. Shunday qilib, Alisher Usmonovning singlisi Saodat Nurziyevaga qarshi sanksiyalar kiritildi. U hozir ham Britaniya sanksiyalari ostida deyapti-da, keyin yangilangan ro'yxatga ko'ra Nurziyevaning qizi Nasiba va uning turmush o'rtog'i Shohruh Nosirxo'jayevlar ham shu ro'yxatga kiritilgan. AQSh Moliya vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, u BAA'da ro'yxatdan o'tgan. Hamriyah Steel FZC kompaniyasiga rahbarlik qiladi. Ya'ni Dubayda. Hozirda u ham sanksiyalar ostida. Milliarderning yana bir singlisi Gulbahor Ismoilova va uning asrab olingan o'g'li Natan, ikkinchi ismi Anton. Natan Viner ham sanksiya ro'yxatdan joy olgan. Qayd etilishicha, ana endi e'tibor bering. Qayd etilishicha ikkalasi ham O'zbekistondan tashqari Rossiya fuqaroligiga ega. Ular oldin Rossiya fuqarosi bo'lgan, keyin O'zbekistonnikini ham olgan. Ismoilovada ham Kipr, ham Rossiya fuqaroligi bor va ayni paytda unda Germaniyaning ham fuqaroligi bor. Ular oldin Kiprda, Germaniyada shunaqa bo'lgan, va keyin paytda O'zbekistonda faol bo'lib qolishdi-ku. Gulnoz Kucharova, ya'ni Gulnoz Ismoilova. Bir kunda qora ro'yxatga tushgan 6-chi O'zbekiston fuqarosi bo'ldi. U ham Rossiya va Kipr fuqaroligiga ega. Mana endi ko'ryapsizmi, u ham haligi o'sha nimada Kiprda Almenor kompaniyasi direktorlar kengashini a'zosi hisoblanar ekan. Ulardan tashqari sanksiyalarga kiritilgan UCM tuzilmalarining bir qator rahbarlarini sanab o'tish mumkin. Ular orasida holdingning sobiq bosh direktori Vladimir Streshinskiy, Media Holvens va Udokan Mis kompaniyalari boshqaruvlari a'zolari Vaqtan Kucharov, Nozim Afandiyev va Valeriy Kazakovlar hamda boshqalar bor deyilgan. Ana gap shundaki, bu odamlar ilgari boshqa joyda fuqarosi bo'lgan. Sovet davrida SSR fuqarosi bo'lgandan keyin keyinchalik masalan Rossiyada yashab, Rossiya fuqaroligini olgan. Rossiyada yashaganlar juda ko'pi qora biznes qilish uchun Kiprda
fuqaroligi oladi, hamma bizneslarni, pullarni o'sha Kiprda saqlaydi. Kiprning ikkiga bo'lingan. Shimoliy va janubiy. Shimoliysi turklar yashaydigan, uni Qibris deyishadi. U yerda bular boyagi yunonlar yashaydigan tomonida. O'sha yerda nima qilishgan? U yer endi dunyo mafiyasini markazi hisoblanadi. Pul yuvishdi. Eng hali qora biznesni markazi u yerdagi har bir qarish joyda necha million dollar hisobi turadi degan gaplar bor. Chunki odamlar o'sha yerda go'yoki registratsiya qilishadi. Bitta uyda 40 ta odam, 40 ta kompaniya registratsiya qiladi. O'sha yerdan banklarda keyin pulni aylantiraveradilar. Mana bular endi Alisher Usmonovning oilasi Karimov paytida O'zbekistonda istalmagan oila edi. Bular hech narsa qila olmas edi. Esizda bo'lsa, Alisher Usmonovni o'zi ham aytgan, Karimov ahmoq edi, agar bizlarga yo'l berganda O'zbekistonni gullatib yuborardik degan videosi chiqib ketgan edi. Lekin shunga qaramasdan Alisher Usmonov bilan Karimovning qizi juda ham yaxshi edi, Gulnora. Ya, ular quchoqlashib o'yinlar qilgani, boshqa videolarni ko'rgansiz, ammo lekin Karimov uni yoqtirmagani uchun ularning bizneslariga yo'l yo'q edi. Karimov o'lgandan keyin ularga yo'l ochilib ketdi. Darvoza shunday lapanglab ochildi. Katta-katta bizneslar hammasi ularning qo'liga topshirildi. Va mana endi ko'ryapsiz, sanksiyalar kelyapti. Demak, mana shu paytda ularning hammasiga O'zbekiston fuqaroligi berilgan. Nima uchun masalan deylik bir oddiy odam chet mamlakatda boshqa joyda fuqaroligini olgan bo'lsa, O'zbekistonga borsa, O'zbekistonda fuqaroligini olish uchun bir necha yil yashashi kerak edi. U mamlakatda fuqaroligidan chiqqanligini isbotlashi kerak. Shunda ham yo beradi yo yo'q. Masalan, Tojikistondan kelin bo'lib tushganlarni ko'rdik, necha yillarda oladi. Prezident o'zi shaxsan beradi har yil 70 ta, 80 kishiga. Mana shuni oddiy fuqarolarga prezidentni o'zi beradi. Ya'ni bu yerda unga endi haligi plus tomoni bor-da. Mana shu odamlarga fuqarolik beramiz, bular asli o'zbeklar degan. Lekin ulardan talab qilinadi nariyoqdan fuqaroligidan chiqish. Chiqmagan bo'lsa uni josus deb qamaydilar. Necha kishini mana shunday josus deb qamaldi. Xo'p, mana bulardan nimaga talab qilinmagan? Kim bularga masalan ruxsat bergan? Beringlar fuqarolik pasportni beringlar. Kim bergan? Menimcha birinchi qonunbuzar. Birinchi qonunbuzar Mirziyoyevni o'zi. Uning o'zi bergan. Alisher Usmonovga ham, boshqalarga ham hammasiga fuqarolikni uni o'zi shaxsan pasportni o'zi topshirgan. Juda ko'p boshqa mafiya liderlariga yoki Rossiyadan kelgan qanchadan qancha haligi odamlarga Mirziyoyev o'zi topshirdi. Lekin nimaga O'zbekistonning oddiy odamlariga bunday nima yo'q? Nimaga? Masalan, deylik, Amerikada qanchadan qancha o'zbeklar bor hozir. Yoki Rossiyada, yoki boshqa mamlakatlarda, Qozog'istonda, Qirg'izistonda, o'sha yerda ko'plari uy olgan, joy olgan, joylashib qolgan. Majbur hayot shunga majbur qilgan. Ammo lekin ikki fuqarolikda qolaylik desa, yo'q deydi. Masalan, elchixonaga keladi, O'zbekistonga viza olaman desa, sabab O'zbekiston fuqaroligidan chiq, chunki Amerikani fuqaroligini olibsan deydi. Lekin Amerika, Amerikadagi siz yomon ko'radigan davlat ham sizda asl fuqaroligingizni yo'q qilmaydi. Masalan, men ham O'zbekiston fuqarosi, ham Amerika fuqarosiman. Lekin o'z elchixonaga borsam, men O'zbekistonga boraman deb borsam, ular meni oldimga qog'oz qo'yadi. Siz deydi, prezident nomiga mana shu qog'ozni to'ldirasiz, O'zbekiston fuqaroligidan chiqasiz. Va bu 2 yilga, 3 yilga surilib ketadi. Nima? Ko'rayapsizmi? O'zbekni fuqaroligidan haydaydi ular, agar u boshqa yerda fuqaroligini olgan bo'lsa. Qonunlar shunday. Qonunlar ishlaydi, lekin nega bularga ishlamaydi? Nima uchun? Bular pora berdimi? Pora beradigan emas bular. Bular hammasi Mirziyoyevning atrofidagi odamlar. Bularga faqat o'sha
Mirziyoyevning ber degan gap bilan berilgan. Mana endi qani bir tekshirib chiqinglar. Yoki bilganlar bir yozsin. Mana shu tepada ishlaydiganlarning qanchasida qaysi mamlakatlarning fuqaroligi bor? Mana biz oldin aytgan edik, bir nechta 11 ta senatorning bolasi Amerikada yashaydi, Amerika fuqarosi deb bir paytlar shuni aytgan edik. Ammo lekin bugun yana qanchasi biz bilmaymiz. Vazirlardan qanchasi masalan farzandlari, boshqalari shunday bu yerda fuqaroligini olgan, shu yerda yashab ishlayapti. Yaşasın, işlesin. Onunla bizim hiç kendine itirazımız yok. Ama lakin onların otaları, başkaları oturgan joyda nimaga oddiy adamlar bu kadar qiynaydi? Nima uchun? Ya qo'ysin, masalan, deylik, o'sha O'zbekiston fuqaroligi ham turaversin shu odamlarda. Amerika fuqaroligi ham turaversin. Ular hiç qachon o'z mamlakatiga, o'z xalqiga, o'z millatiga xiyonat qilmaydi. Yani yurtdi bu yerdan misol uchun yuk mashinasini haydab necha yillardan buyon. Katta pul topadi, yuboradi. Ota-onasiga yuboradi, o'sha yerda uy-joy quradi. To'y marakasi o'sha yerda, hamma narsasini o'sha yerda qiladi. A O'zbekiston bunga hech narsa demaydi. Sen nega pul yuboryapsan demaydi. Shularni hisobiga qanchadan qancha necha milliard dollar keladi chetga O'zbekistonda. Unga g'ing demaydi. Pul kelyapti, aylanib-aylanib kattalar cho'ntagiga tushadi pul. Buning uchun katta to'yxonalar qurib qo'yilgan, odamlar qizdiriladi, sen undan kammi, undan kammi, taqinchoqlar, hokazo, zarbov tunlar dedim-da, shu yerda bir lirik chekinish qilaylik. Mana necha yillardan buyon zarbov tun. U Karim davrida chet eldan kim borsa hammasiga zarbov tun. Kigizlardi. Bilasizmi shu an bittasi necha pul turardi? 50 ming dollar. 50 ming dollar chunki oltin sim qo'yiladi yerda. Endi hozirgi pul bu men aytayotganim Hillary Clinton O'zbekistonga borganda unga ham zarbov tun yopishgan edi. Hech bizni odatlarimizga uncha to'g'ri kelmasa ham o'sha 50 ming dollar bo'lgan. O'sha paytda hozir endi 200 ming dollar bo'lsa kerak. Hozir ham shunday. Hammaga yopiladi. Lekin mutlaq mantiqsizlik. Shundan o'sha yopilgan odamga ham foyda yo'q. O'zbek xalqiga ham foyda yo'q. Hech kimga foyda yo'q. Kiymaydi uni. Olib boradi, tashlab qo'yadi. Masalan, mana men o'zimga oddiy to'nlardan bir 20 tasi kelgan, hammasi to'planib yotibdi. Men uni kiymayman. Ayyo, bu bizning milliyligimiz. Bizde obro'yimiz shanimiz deyiladi. Bunaqangi obro' shanni bilmadim. Bu endi bir lirik chekinish bo'ldi. Bu yerda balki kelgusida hali fuqarolikni berganda to'ndi kiyib kelam deyishlari mumkin. Shu Jahongir Muhammad tanqid qiluvdi. Endi bundan keyin hamma to'n kiysin deb nima qilaverishi mumkin bizda. Endi lekin men bu gaplarda mana shu ikki fuqarolik masalasini va bu misollarda aytayotganimning asosiy sababi mutlaq boshqa. Asosiy sababi referendum. Ko'rdingizmi? Oldingi konstitutsiyada 21-chi moddasida yozilgan shu narsa hozirgi qabul qilinayotgan konstitutsiyada ham turibdi. 21-chi moddada aytilyaptiki, O'zbekistonda yagona fuqarolik o'rnatilgan. Ishlamadimi? Ishlamaydi. Hozir ham ishlamayapti. Ya'ni ertaga sizni bu qadar ura qilib olib borib nima referendumga ovoz berdirgani bilan u konstitutsiya sizga ishlamaydi. Mana kafolat berib aytaman, ishlamaydi. Ko'rasiz, sizga nisbatan ishlamaydi. Ularga o'zlari xohlagan ishni qilaveradi, lekin bir bechorani jazolash uchun kelsa, o'sha yerdan ba'zi narsalarni olib jazolashadi. Ammo lekin sizni huquqlaringiz, erkinlik huquqlaringiz birortasi ishlamaydi. Shuning uchun ham bu referendumni o'zi ura qilayotganlar. Masalan, diniy faollarni tushunolmayapman. Diniy faollar
Hemasi. Mana biz erkinmiz hazır, erkinmiz, şu hükümet bizge erkinlik verdi falan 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 deyipti. Lekin yangi kabul kılınırken kendisi Özbekistan'ın dünyavi devlet gibi elan kılıyordu. Sizin dünyavi devlet kaydaları gibi buysun aslında ki. Siz dünyavi devlette yaşayız ve burada ayıplaşka hakkınız bulmaydı. Bu törtte hatınlık diyen gel, hayalde kaladı bu. İki de hatın alıyanız için cezalanız. Tugadı davranız şimdi. Ama de ura ura. Kod düşündüğü artistlerden başkalarından hamması güya ki bu konstitüsyon ularga katta hukuklar verir. Siz avval talep kılın kanı bir işlesin bana şu. Bana çıktı bu Uzbekistan matbuatı da. Uzbekistan matbuatı yazı yaptı, açık yazı yaptı ya. Şu adamlarda uç memleket fukaralığı var. Ne işlemedi bunlar ki konstitüsyon? Ne mi bunu Mirziyoyev okumadı mı? Birinci bunu okudu çünkü sanksiyeler kimlerge sanksiye verildi degenlerse birinci Mirziyoyev'de stoliga alıp barıp koyuldu. Ne ki o soramadı ne ki bu Kipr'de fukarası, ne ki bu Rusya'nın fukarası. Bu bizden katta katta kampanyalarda başta oturttu. Ertege cinayet kılsa uşağa kaçıp gitardı ki. Ama pulda alıp uşağa sürü varardı ki. Ama pulda uşağa saklaydı ki demedi. Ne ki içki işler vazirliği pasportta bir adıgenler okudu ki bunu. Ya ulan okumadım gazete uz kun uz başkalarda ama yerde çıktı. Karın neçe kundan bir amana ama birer cöyde şu akıda birer dağdan bir narsa degenini eşitmedim. Güya ki bu adli hal. Güya ki bu şunday normal hal. Demek bu ispat. Ona ispatı. O'zbekistonda o'sha konstitutsiyaning ishlamasligi, xalqqa huquqlarini, xalqning huquqlarini kafolatlamasligining bir nimasi. Agar xalqni o'ylaydigan bo'lganda, ular o'z konstitutsiyaga qo'shar ediki, O'zbekiston hukumatı, masalan O'zbekistonda O'zbekiston fuqarolari boshqa mamlakatning ham fuqarolari bo'lishi mumkin. Va buni O'zbekiston hukumatı o'sha mamlakat bilan ikki tomonlama kelishuvlarda hal qiladi degan narsani kiritish kerak edi. Xuddi Turkiyaga o'xshaydi. Turkiyada shunday. Amerikada yashaydi, yashaydi. Boradi Turkiyada bir uy olib, umrini oxirini o'sha yerda o'tkazadi. Butun yiqqan pullari hamma narsani o'sha yerga olib boradi. Endi mana ko'rasizmi, odamlar falonchiga nega kelmaysiz, menga emasha, nega kelmaysiz, nega kelmaysiz O'zbekistonga, nima kelmaysiz deydi. Men O'zbekistonga borish uchun O'zbekiston fuqarosi degan o'zimni yuragimdagi O'zbekiston vatandoshi degan tuyg'uni ularga sotishim kerak. Elchixonada arza yozishim kerak. Janob prezident meni O'zbekiston fuqaroligidan chiqaring degan. Vaholan kelgari Karim chiqargan o'zi bir ro'yxat qilib hammani bir marta chiqargan. Shunga qaramasdan endi yana men yozishim kerak. Yoki boshqa yozish kerak mana shunday. Mana sizga haligi huquqiy davlat. Bir rivoyatda yodimga tushib ketdi shu payt. Bir podsho ko'rinishdan juda dindor ko'rinar ekanda, ammo lekin vaqtda har turli mishmishlar chiqar ekan. Podshoning uloqlari bor ekan. Uloq degani endi hozirgi nimaga josusga to'g'ri keladi. Josuslar ular chiqib, odamlar nima deyapti deb so'rab yurar ekan. Va kelib podshoning o'g'liga hisobot berar ekan. Keyin podshoning o'g'li otasiga aytar ekan. Umumlashtirib. Xo'p, nima gap ekansa odamlarda işte gap tarqalib ketdi. Sizni namoz o'qimayapti degan gap. Keyin o'g'liga aytdiki, sen bir ovoza nima qil, ovoza darvoza qil va men falon kuni nimaga jomiga bir chiqib kelaman. Keyingi safar yana odamlarni uloqlarni eshitgandan keyin o'g'li kiribdi, yana nima gap desa, a sizni sharob ichyapti. Bo'lmasa nimaga ayt, menga buni qozi kalonni o'zi aytgan, sharob ichish harom qilinmagan
deb o'zi aytgan shu chiqib bir odamlarga aytsin. Ya unda hamma ichadi. Qalay bo'ladi uyog'i? Desa, u podsho aytdiki, bo'lmasa nima qilamiz? Qanday qilib buni tinchitsang, o'zing tinchda bo'lar. Degan ekan, keyin o'g'li boyagi chiqib bir aytdiki, bu mamlakatda bundan keyin sharob ichishni taqiqladilar. Padar buzurgvorimiz. Mana shunaqa qilib har bir narsani teskarisini qilib yuraveribdi. Endi bir kun yoshi yetib, oshinasha bo'lgandan keyin ketishni oldidan o'g'liga vasiyat qilganda aytdiki, men o'lganimda butun mamlakatni hammasini ko'chalarga olib chiq. Hammasi tobutni orqasidan yursin. Endi nimaga endi shu o'zimiz olib ko'msak ham bo'ladi-ku, shunda ham ko'p odam bo'ladi desa. Yo'q demish. Butun xalqni olib chiqinglar, ko'rsinki, men haqiqatdan ham dinga sodiqman. Mana shuncha odam bilsinki, men dinga shu darajada xizmat qildimki, butun xalq ko'chalarga chiqdi deb bilsin. Mana shu narsa bugun. Bugun ham xuddi mana shu. Qilinadigan ish boshqa, amalda boshqa. Shuning uchun bu referendum deydimi, boshqa deydimi, hayotingizni o'zgartiradi deydimi, qarsak cholasizmi? Hozir endi oldin ro'yxat qilib chiqqan edi odamlarni. Referendumga qatnashadigan, qatnashmaydiganlar. Ana endi o'qituvchilarni, mahalla faollarini chiqarib, odamlardan siz chiqasizmi, yo'qmi deb qo'l qo'ydirayotgan ekan. Ramendi o'zingiz xulosa qilavering. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Men Jahongir Muhammad, e'tiboringiz uchun rahmat. Har kun boringiz bo'lsin. Xudo yoringiz bo'lsin. Xayr.